Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Demak, bugun ajoyib o'yin guvohiga aylanamiz. Turkiya Shvetsariya o'yini Yevropa chempionati doirasida. Demak, hozir o'yinni boshlab beramiz. Turkiya terma jamoasi Shvetsariya bilan so'nggi turda, guruh bosqichining so'nggi turida o'ynaydi. Yevropa chempionati. Demek start berildi. Burak İlmaz. Hazır. Zarba! Mana bor kuch bag'ishlangan zarba. Ko'rib turibsiz, ilk daqiqalardan shunaqa kuchli zarbalar kerak. Demek Shvetsariya. Ancha kuchli tarkibga ega. Ricardo Rodriguez, Zakaria. Şar. Babu. Seferovic. Demak, Shvetsariya hujumda Frauler. Zakaria. Yo'q to'p olib qo'yildi. Tektemir. Yana noaniqlik. O'yin qaydasi buzildi. Hozir Granit Xhaka. Terma jamoasi sardori va Arsenal jamoasida to'p suradi. Xhaka. Yo'q, to'p oldirildi. Hozir Saltiskolik bilan o'ynamasak, Shvetsariya bizni yutib qo'yishi mumkin. Kuchli terma jamoa. Pozitsion hujum uyushtirmoqda. Yo'q. Seferovich. Yo'q. To'p bizda, Gunuk, Chelik. Tufan. Hozir. To'p. To'p Burak İlmazga oshirilgan edi, lekin noaniq. Shar. Xhaka. Babu. Ajoyib tezlikka ega bo'lgan o'yinchi Seferovich. Hozir tezkor o'yinchilar yetishmoqda manimcha Turkiyaga. Juda sekin harakat qilmoqda. Demak, hozir o'yin qoidasi buzildi yana. Babuga nisbatan. Demak, hozir bu jarima zarbasi, hech kim yetib kela olmadi. Hozir tezkorlik bilan hujumga o'tishimiz kerak. To'p oldirildi. Demak, hujum. Pozitsion hujumni davom ettiramiz. Yaxshi. Kahvechi. To'p juda yaxshi o'ynamoqda pressingda va hozir turklar qochib ketishi mumkin. Yaxshi. Tufan to'pni egallab oldi. Yana noaniq pas oshirilishi bo'ldi hozir. Va to'p egallab olindi. Demak, to'p bilan hozir Turkiya terma jamoasi himoyalanishga majbur. Ko'rdingiz, ketma-ket hujumlar. Demak, hozir pas oshiriladi. Yaxshi hamki hozir pressingda yaxshi o'ynadi. Bo'lmasa hozir himoyachi xatoga ham yo'l qo'yishi mumkin edi. Pas noaniq. Chalxanaglu to'piga yetib kela olmadi.
Maydon markazida Shakhlar Zoinchu. Demak, turklar o'z hujumga o'tishga harakat qiladi. Yaxshi. Eh, juda hozir passiv o'ynadik birinchi taymda. Bittagina zarbami? Demak, ikkinchi taymni boshlaymiz. Turkiya Shvetsariya. Professional o'rinda o'ynalmoqda, shundan juda qiyin. Demak, hozir hujum qilish navbati turklarda va pasni ajoyib harakatlar bilan qaytarishmoqda hozir. Yo'q, yana noaniq pas. Shvetsariya to'p bilan Embolo. Demak, qanotdan bormoqda. Tez-tez oshiray. 2 soat o'ynaydim. Koshki bir narsani qo'yilatsa. Barib oldiradi hozir. Yo'q, shu yerda o'zini fintini ko'rsatish kerak, bir tenga qimmat. Hozir hujum. Hozir pas. Yo'q. Cheniz Under yetib kela olmadi to'pga. Romani sobiq futbolchisi. Oldiradi. Shu fint qiladi, fint qilish kerak. Qanotda turib olib, mana Embolo o'zini ko'rsatish kerak. Tez. Demak, hozir hujumni boshlab beradi Hakan Chalhanoglu. Pas na to'g'ri pas yana mana. Hozir noaniq zarba. Shvetsariyaliklar tomonidan. Shakhlar Zoinchu Celik. Tufan. Demak, hujum davom etadi. Va offside. Bilmadim. Bu hujumchilar bilan nima? Turkiyani demak, birinchi turdagi mag'lubiyati bekorga emas ekan. Ko'rib turibsiz, juda slabiy hujum, slabiy. Va pas, idealni pas oshirildi hozir. Cheniz Under tezlik bilan oldinga bordi, lekin zarba borasida juda katta xatoga yo'l qo'ydi. Demak, hujumda turklar yo'q. To'p qaytarib olindi. Pas. Yo'q. Uzun paslar bilan o'ynamoqda hozir, chunki ko'rtir qisqa paslarda bizni yengib qo'yishmoqda. Demak, hozir zarba. Eh, mana gol uchun 100% imkoniyat edi. Lekin bir teng qilishdi mana. Imkoniyatni ham imkoniyat qilishdi. Demak, Shakhlar Zoinchu. Va gol. Demak, Hakan Chalhanoglu, yana super pas. Cheniz Under. Mana buni zarba desa bo'ladi.
Demak, Burak Yilmaz haqiqatan davri o'tibdi. Ko'rib turibsiz, umuman o'ynalmayapti. Tezlik 0, zarba, zarba bor endi, zarba uchun bar tezlik namoyish etish kerak. Lekin amallab hozir gol urdik. Juda katta qiyinchiliklar bilan. Yana oldirdik to'pni. Yaxshi. Zarba! Eh, mana mana yana imkoniyat bor edi. 100% dek imkoniyat. Mana yana foydalana olishmadi. Amallab, amallab zo'rg'a. Va hisob 1-0. Chinizundarning yagona goli Turkiyaga g'alaba keltirdi. Shuning bilan bugungi dasturimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.